Muborak ayyomning tiniq tongiday, musaffo ranglarga to'lganda borliq, xushbo'y tabiatning yetti rangiday, osmon gardishida qolganda yorliq. Eng porloq tuyg'ularni tilayman sizga, eng shirin orzularni tilayman sizga. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Bugungi xayrli kunda o'z shukronali kunlarini nishonlayotgan vatandoshlarimizni tabriklagan holda bugungi loyihamizga kelgan tabriklarni o'z egalariga yetkazishni boshlaymiz. Shukrona xonimning onalari Oydinoy opamiz bilan bog'landikmi, adashmadikmi? Yo'q, rahmat, adashmadik. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Shukronaxonni kech bo'lganda yaqinlarimga tabrik loyihasidan bezovta qilmoqdamiz. Bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q, rahmat. Xudoga shukr, rahmat. Avvalambor Allohimga banda payg'ambarimiz Muhammad alayhi vasallamga chin ummat bo'lgan shukronali kunlari bilan muborakbod etamiz. Amin. Ilohim duogo'y bobojonisi Ibrohimjon otamiz, buvajonisi Karimaxon onamiz, dadajonisi Asliddin aka, onajonisi Oydinoy opamiz, tog'ajonisi Iqboljon aka, xolajonlari Karimaxon, Arofatxon opalarimiz hamda barcha mehribonlari, yaqinlari baxtiga sog' salomat bo'lsin ilohim. Amin. Aytganingizga rahmat. O'zlari bilan ham suhbatlashsak bo'ladimi? Hozir. Alo de. Alo. Alo, assalomu alaykum. Nima deyapti? Qattiq gapiring, eshityapti. Alo. Alo de. Alo de. Yatyapti bolasi. Voy asalim. Shukronaxon. Alo de. Assalomu alaykum. Alo. Shukrona xonim. 3 yoshingiz muborak bo'lsin, jonim qizim. Alo de. Yaxshimisiz? Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Bizning loyihamizga siz uchun juda ham chiroyli tabrik so'zlari kelgan. Eshitasizmi? Ha, deng, ayting. Eshityapti, xolasi, ayting. Onajonlari nomidan juda ham chiroyli tabrik so'zlarini qabul qilib olsin bo'lmasam. Rahmat. Shukrona xonim, 3 yoshing muborak bo'lsin, jonim qizim. Sen bizning uyimizning eng shirin kulgusi, qalbimizning quvonchisan. Har bir kulging bilan xonadonimizni nurga to'ldirasan. Onang seni cheksiz sevadi farishtam. Bugun seni nafaqat onang, balki mehribon otang, dono bobong, shirin so'z buvilaring, mehrga to'la xolalaring va g'amxo'r tog'alaring ham chin qalbidan tabriklaydi. Ilohim sog' salomat ulg'aygin. Odobli, aqlli, baxtli qiz bo'lgin. Qur'onni sevib o'rganadigan qoriya qizlardan bo'lgin. Yo'ling yorug', qadaming qutlug' bo'lsin. Kulging hech qachon so'nmasin. Ushbu quvonchli kuningda dunyodagi eng yaxshi tilaklarim senga armug'on bo'lsin, jonim qizim. Alloh tani joningni sog', umringni uzun, baxtingni butun, chehrangni porloq, rizqingni ulug' va toleyingni baland qilsin. Yoshingga yosh qo'shilsin. Barcha orzularing ushalsin. Quvonch va shodlik seni hech qachon tark etmasin. Ko'zlaring baxtiyorlikdan hamisha kulib tursin. Yuzingdan tabassum arimasin. Qizalog'im, bu dunyoning barcha yaxshiliklari hamisha hamrohing bo'lsin. Alloh panohida asrasin seni. Barchamiz seni juda-juda yaxshi ko'ramiz. Baxtingni bersin yaratgan Alloh. Kamoling ko'rib yashasin ko'zim. Tavallud ayyoming muborak bo'lsin. O'zimni asalim, go'zalim qizim, deya o'z dilnomalarini tugatib qolibdilar. Rahmat, xolasi, Alloh rozi bo'lsin. Ikki dunyo saodatini ko'ring sizdan. Rahmat sizlarga ham. Kichkintoyimiz nega gapirmayapti? Shukrona qiz anaqa bilan ovora o'yin bilan. Qani onajonisi bilan dadajonisini yaxshi ko'raman deb qo'ysinchi. Onamni yaxshi ko'raman deb qo'ying qizim. Keling. Keling qizim, aytib qo'ying. Onam yaxshi ko'raman deb qo'ying. Binnasi beraman, keling. Bo'ling, mana telefon beraman, keling. Biz Shukronaxonni gapirtirmasak bo'lmaydi. Voy asalim. Dadasi bilan ayasini yaxshi ko'radimi? Juda yaxshi ko'raman deb qo'y, qattiq aytib qo'y. Baqirib aytingchi. Rahmat. Ketib qoldi xolasi. Mayli, umr uzoq bo'lsin. Bunaqa shukrona kunlarni ko'pini ko'rsin ilohim. Hamisha sog' salomatda bo'linglar. Xonadoninglardan hech qachon rizq ro'z hech qachon arimasin. Amin. Aytganingizgacha. Ramazon oyini yaxshi kutib oling. Xo'p bo'ladi, sizlar ham. Rahmat sizlarga ham shirin suhbatlar uchun. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Xo'p bo'ladi. Yaqinlarimga tabrik loyihasi tomonidan Shukronaxon qizimiz uchun ajoyib tarona. Marhamat. Go'zalim ona qizim, qosh ko'zi xuddi o'zim, ta'rifga yo'qdir so'zim, mana muslima qizim. Oy desam oydan go'zal, so'zlari qandu asal, dada desam kasal, bo'laman ona qizim. Qizalog'im oyna, sho'x shodon oyna, bir kulib oyna, bugun sen tug'ilgan kun. Ona qizim oyna, sho'x shodon oyna, bir kulib oyna, bugun sen tug'ilgan kun. Soch qo'g'irchoq, dilimga ovunchoq, ko'zlarim quvnab ketar, ochib kelsang quchoq. Oy desam oydan go'zal, so'zlari qandu asal, dada desam kasal, bo'laman ona qizim. Qizalog'im oyna, sho'x shodon oyna, bir kulib oyna, bugun sen tug'ilgan kun. Ona qizim oyna, sho'x shodon oyna, bir kulib oyna, bugun sen tug'ilgan kun. Qizalog'im oyna, sho'x shodon oyna, bir kulib oyna, bugun sen tug'ilgan kun. Ona qizim oyna, sho'x shodon oyna, bir kulib oyna.